Bu Tolib kontrabanda bilan shug'ullanadi. Buni qamoqdan chiqaryapmiz. Tolibni qamoqdan chiqarishdan maqsad Besh panja operatsiyasida yordam beradi. Agar meni otsang, otangni bir umr ko'rmasligingni juda yaxshi bilasan. Sen bundan buyon bizga ishlaysan. Bunga kim kafolat beradi? Buni otish kerak. Bir boshimga bir o'lim, o'lsam o'laman. Lekin bo'yni egmayman ularga. Itga albatta itning o'limi darkordir. Nima xohlaysan? O'lishing